Assalomu alaykum, hurmatli Global Motorsni YouTube tarmog'ida kuzatuvchilar, obunachilarimiz. Sizlarga bugun salonimizda Mazdakilarimizni narxlari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz. Bizning salonimizda avvaldan ham bor edi bundan, lekin kam edi. Bu modeldan ham keldi Passat Sportni 400 kublik injektor motor, Akrapovic глушитель lar bilan jihozlangan, ABS tormoz и kiltdan yoqib o'chirsa bo'ladigan turidan keldi. Bemalol kelaverasizlar, xudo xohlasa 39 million so'mdan naqd pula xarid etib ketaverasizlar Global Motorsda. Hozir toza salondamiz, toza salonda turibdi. Keyin Lifan Irokez modelimiz bor, 26 million so'm bo'ladi, 200 lik motor. Bu ham dim sifatli Mazdakilar qatoriga kiradi, почти спортивный desam bo'ladi. Arkasi ham, elda ham, buniki ham дисковый tormozlar bilan jihozlangan quvvatli Mazdakin. 130 tezlikka chiqadi qiynalmasdan. Undan keyin bu yoqda Instagramda обзор ni chiqargan Mazdakilimiz 50 kublik, o'ta экономичный, 100 kilometr 1,5 litr benzin sarf etadigan G-Focus motorni kichkina bir ixcham Mazdakili. Buni 13,5 million so'mdan xarid etishingiz mumkin. Keyin Lifanni легендарный 150 motorlik chidamli Mazdakili, buni ko'pchilik biladi. Ko'pchilik olib haydagan, уже испытания lardan o'tib, xalq ishonchiga kirib qolgan brendni Mazdakili bu. Buni 18,5 million so'mdan xarid etishingiz mumkin. Keyin ko'rinishi shunga o'xshaydigan, sal kattaroq etib и zamonaviy boshqacha dizaynlarda ishlab chiqarilgan G-Focus motorni 150 motorli Mazdakili bor. Bu 21 million so'm. Chiroyli narxlarda xudo xohlasa savdo etaverasizlar, kelsangizlar. Bundan keyin ya bu yoqda ko'rsatib o'tgan Passat Sportni karbyurator motorli va Akrapovic глушитель emas xilisi, buni 38 million so'mdan naqd pula xarid etsangizlar bo'ladi. Keyin bu yoqda Chryslerlarni kichkinaroqlari bor. Lifan Chryslerimiz 250likini обзор ini chiqarganmiz Instagramga, lekin ko'pchilik so'radida, bo'yi balandroq ekan, uni kichkinaroq xillari yo'qmi deb. Shunday bir so'raganlar uchun yechim sifatida tavsiya etib o'tamiz. Bular 200 lik motor, diskalar ham kichkina, ixchamroq bo'lib chiqqan. Bularni 25 million so'mdan naqd pulga xarid etishingiz mumkin. Undan keyin американский stildagi K19 Lifanni bir chiroyli dizayndagi Mazdakili 38 million so'm bo'ladi bu. Naqd pulga kelsangizlar. Keyin salonimizni guli turibdi bunda. Benda 700 Mazdakilimiz 12 ming dollar bu. 700 kubalik injektor motor, 4 silindrli, 31 santimetr endagi покрышка lar bilan jihozlangan, chiroyli вид da Xorazmda yagona bo'lgan Mazdakilimiz 12 ming dollar, kelishib beriladi chiroyli narxda kelsangizlar xudo xohlasa. Keyin yana ko'rsatib o'tgan Lifanimizni kichkina Chrysleri, undan tashqari G-Focus motor ham Chryslerga o'xshagan modeli bor. Bu 24 million so'm. Lekin bunga qaraganda sal ulug'roq ko'rinishi mumkin. А так motorlari, hamma narsasi bir xil. Просто brend farq etib turibdi, shuning hisobidan 1 million o'ynaydi. Lifan endi brend narsa, ham chidamli, shuning hisobidan sal qimmatroq yuradi. Kelaversangiz, bu yoqda Lifanni o'zini Chryslerni ko'rsatamiz. Bu 250 lik motorli, 19 diskali ulug' Chryslerimiz 36 million so'm, naqd pulga xarid etishingiz mumkin. Keyin mashinalarimiz bor bunda. Havaloniki bor, Hunjiniki bor. Undan keyin 1.6 motorli, Changan motorli mashinamiz bor bu yoqda. Oxirida turgan 69 million so'm, bu yoqda Go'k esa Hunjiniki 42 million so'm. Xudo xohlasa kelsangizlar chiroyli narxlarda savdo etaveramiz. Bundan tashqari Alp Moto'ni Mazdakili bor. 30 million 600 ming so'm. Bu samosval bo'ladi, водяной охлаждения li. Quvvatli Mazdakil. Keyin bu Kavaloniki 26 million so'm. Kelishib beriladi chiroyli narxlarda. Buni motori 250 lik водяной охлаждения li, lekin samosval emas. Ranglari ham chiroyli. Chidamli Mazdakil bular ham. Keyin легендарный Hunji Mazdakilimiz bor. Yakka Mazdakillarda Lifan Mazdakili, Lifan brendi doniqli, chidamlilik bo'yicha bir tasavvur keltiradigan bo'lsa, yuk Mazdakillarda Hunji bilan New Star, Zanlon shunday Mazdakillarni chidamlilikda bir baland o'rinlarda turadi. Bu 29 million so'm bo'ladi bu. 8 5lik ramli, ish qilib yukni oyog'ing bosib, bosib yenchib otish yerdan minadigan xili bemalol. Halany нагрузка ni baravar. Avtolini воздушный filtrlarini vaqtida almashtirib qarab haydasangizlar, tikka etmay yuraveradi. 10 yildan ziyod minib yurganlar ham bor mana. Undan keyin New Star Mustanglarimiz bor. Bu New Star Mustanglarimiz ham legendarniy, bular ham dim quvvatli, chidamli Mustanglar. Bular motorlar ham, kuzovlaridan hech qanday pretenziya bilan kelmaganlar. Mijozlarimiz shu vaqtda necha marta shu New Star, Punji, boshqa Mustanglar sotgan bo'lsak, chidamli Mustanglar bular ham. Buni narxi 24,5 million so'm, buni narxi 25,5 million so'm. Farqi nima desangizlar, buni rami 6'ga 4'lik, buniki 8'ga 5'lik. Bu quvvatliroq ramda bo'ladi. Farqi shunda ikkisini. Bu yon tarafda esa qo'sha balonimiz bor. Yaqinroq ko'rsatay. Bu Mustangimiz New Star'ni qo'sha balonlisi 28 million so'm, lekin bu samosval emas. Buni salonimizga kelib turib 4 million so'm доплата tashladan xolan tipdagi Mustanglarni samosval ettirib ketsangiz bo'ladi. Bundan keyin bu yoqda Hunjini qo'sh balonlisi bor, 30 million 500 ming so'm. Bu ham samosval emas. Buni ham bemalol samosval ettirsangiz bo'ladi. Bu ham quvvatli, o'ta bosib yenchib minadigan Mustang. Bu Hunjini ixchamroq variantdagi Mustangli 25,5 million so'm buni narxi. Kuzovi 2 metra 1.30lik bo'ladi. Bu yoqda yana aytib o'tgan Mustanglarimizdan endi eng to'rinda esa Hunjini kichkintoy modeli bor bu yerda. 18,5 million so'm kelsangizlar chiroyli narxda kelishtirib beramiz. 150lik motorlar bilan jihozlangan bo'ladi bu. Ko'rinishidan elektrichkaga o'xshaydi, lekin o'zi motorli Mustang. Bu ham elektrichkalar biraslar og'ir yukka, uning нагрузкаga bo'lmaydi. Motorli Mustanglar нагрузкаga beraverasizlar. Bu elektrichka bilan motorli Mustanglar orasida turadi. Mana yengil og'ir isha bosmaydigan Mustang kerak, lekin har dindan shu yukka ham bosib turaman deydigan bo'lsa, shu variantni tavsiya etishimiz mumkin. Yengillardan ham haydayverasizlar, tipda ko'chada bu yana bu yana yengil yerib yuklarni bosib, ara-arada og'irroq yuklarni bosib ham bemalol haydayverasizlar. Bu yoqda Hunjini воздушныйlisi qolib ketibdi. Buni kuzov ham bundan oldingi bilan bir xil, lekin buni narxi 24,5 million so'm. Sabab 24 million so'm, 24,5 deyapmiz uzr. Sababi bu водяной охлаждениялі emas, воздушный sovutadi bu o'zini o'zi. Shuni hisobina bu sal arzonroq bo'ladi. Endi bilasizlar, водяной охлаждениялі bunga ko'ra effekti balandroq, effektivniroq bo'ladi. Sovutishi ansotroq o'zini. Endi bu ham yomon emas, lekin jonli issi bo'lib ketgan vaqti pari qo'shib yotadi bunda постоянный. Keyingi modelimiz Elp Motors'un 110lik motorli, o'ta ixcham, o'ta ekonomichniy bo'lgan motorlar bilan jihozlangan Mustangli. Buni narxi 17 million so'm. Desangizlar naqd pul bilan chiroyli narxlarda savdo etamiz, xudo xohlasa kelishib qaytib beriladi. Undan keyin 130lisi bundan sal ulug'roqi, buni narxi 19,5 million so'm bo'ladi. Bu ham ixchamgina, chidamli Mustanglardan. Keyin Elp Motors'ni 24 million so'mlik водяной охлаждениялі 200lik motorlar bilan jihozlangani bor. Elp Motors'ni e'tibor etgan bo'lsangizlar, kuzovlari balandroq bo'ladi. Endi bu Hunjilarniki kuzovlari sal pastroq, buniki balandroq. Shu o'zimizni xalq ham mos etib chiqarilgan bu kuzovi. Qani kuzovi balandroq bo'lsa edi deydilar. Hunjini New Star'ni oladilardan ustuna bort qo'ydiradilar. Ko'pchilik bu Elp Motors'ning Mustanglarida shart emas. O'zini haydasangizlar bo'ladi. Endi o'zlaringiz Hunjiga добавка ettirgandek balandlik bo'lmasam, shuni o'rtasidagi balandlikdagi kuzov bo'ladi. Keyin Demanshni Mustanglar bor bu yoqda. Toza dizayndagisi bor, и avvalgi dizayndagisi bor. Buni ikkisining ham motori 200lik, lekin buni kuzov kichkinaroq, 180lik, buniki 220lik, 40 santimetr uzunroq bo'ladi. Ham buni dizayni zamonaviy tipda ishlab chiqarilgan, toza, ham vilkalar ham boshqacha ko'rinishda ko'rishingiz mumkin. Haydab qo'yadigan vaqti sizlarga vibratsiya bermaydi. Iloji boricha shu ballonni o'zida qolib ketadi. Ballon o'zi borib kelib, sizlar miyaqqa yurishlaringizga iloji boricha shunga harakat etib ishlab chiqarilgan. 25,5 million so'm bo'ladi buni narxi. Bundan keyingi mototsikllarimiz Real Moto. Bilasizlar, Real Moto biza скидка e'lon etganmiz. 24,5 million so'mdan kelib ikkitaverasizlar. Real Motolarni ko'pchilik dizaynni xohlamaydi buni. Misolda, lekin o'zi dim quvvatli, chidamli mototsikllar qatoriga kiradi. Buni Xunjidan farqi buni наклейка si bilan yozuvida, boshqa joyida Xunjidan farqi yo'q buni. Запчасть si deysan bir-biriga to'g'ri kelib ketaveradi. O'ta chidamli mototsikl bular. Keyin bu yoqda 21 million so'mlik New Star mototsiklimiz bor. 180lik 200lik motor, воздушный. Shuni hisobidan 21 million so'm chiqadi bu. Keyin Baba Motors электричка larimizga o'sib chiqaramiz to'g'ridan to'g'ri. Bular 12,5 million so'm, bular 11,5 million so'm. Buni farqi прицеп inda. Kuzov kichkinaroq bo'ladi, lekin xarakteristikasi bir xil. Miya motori 1500lik, 62likdan 5 tane akkumulyatori bor. Xudo xohlasa kelib chiroyli narxlarda kelishib qaytib bergan holda savdo etsangiz bo'ladi. Bunimiz 13 million 800 ming so'm. Bular ham ullatib chiqarilgan. 1500lik miya, 1500lik motor bilan 6 akkumulyatorli bo'ladi bu. Bundan keyin Xunjimiz bor. Bu сплошной ramal etib chiqarilgan quvvatli yukka bosaverasizlar ayamay. Chidaydi. Sababi Xunjiniki. Bu 6 dona akkumulyator, 2000lik miya, 2000lik motor bilan jihozlangan quvvatli bo'ladi bular. Электричка larni chidamlilar qatorida shu baland o'rinlarda turadi. Keyin bu yoqda tritsikllarimiz bor. Электричка qari odamlarga dim qulay bo'ladi bu. Sababi misol qari bobolar bo'ladigan bo'lsa, jumaga chiqib kelish kerak bo'ladi. Yana ozgina havo qizib ketgandan keyin tezatib haydab borib kelaveradilar. Izini фронтовик larni ham jo'ralarni ham mindiraveradilar. Oz-moz yuk bosaman desangiz ham bo'ladi, bera-bera atizchalar atizga dori berib kelaman, bir xalta dori bosaman desangiz ham bo'laveradi. Bu 12 million so'm, bu 10 million so'm. Sababi ko'rishingiz mumkin, odam o'tiradi, undan tashqari bagaj ham bor bunda. Bunda esa yo'q. Bu kuri пассажирский etib chiqarilgan. Bagaj bordan kichkina. Buni narsani olib qo'ysangizlar bo'ladi bemalol, сиденья sini. Arava hisobidan ishlatsangiz ham bo'ladi orqasini, bunikini. Bemalol bir odam minib yengil yelpi ishlari yaxshi. Kars-kurs ishlar bitiraverasizlar. Keyin o'rtoqlar, bu podval qismimiz bitta beram chiroyli bo'lib, ulli bo'lib chiqqan. Bu yerga hozir Skymax'dan terib qo'yibmiz. Skymax'lar количество da bor. Bir liniya terib qo'yibdi ustalarimiz. Buni videosi chiqib edi, запчасть holimda kelgan edi bular. Ustalarimiz shuni chiroyli etib, tayyor massaga keltirib, bir liniya terib qo'ydilar. Shudan bir go'stingali liniyasini chiroyli etib terib qo'ydilar. Bu армейский bu terlar turgandan turibdi bular, chiroyli bo'lib. Bularning narxi 14 million so'mdan kelib saylab olib ketaverasizlar naqd pul bilan. Birozgina narsam bo'ladi endi. Qaytib qo'ysam bo'ladi. Bu yon tarafdan bor. Asosan shu ikki xil расцветка da ko'k bilan qora. Keyin bu yetti yashil xilisi ham bor. Buni o'zi ko'k bo'lib turib, bu yonbosh защитник lari qora yo qizili ish qilib, xohlasangizlar undini, xohlasangizlar bundini. Xohlagan turlaringizdan bor ish qilib, saylaysizlar, ko'ngillar tiqqatganini sotib olib ketaverasizlar. Undan tashqari bu yon tarafda xunjiylarimiz keldi yine paketlari bilan o'ralib turibdi. Bular tayyor holimda keldi bu safar. 200lik motor, 250lik motor, водяной охлаждения li, воздушный охлаждения li har xillaridan keldi. 180 kuzov, 2lik kuzov, 220lik, samosval, 5 samosval, go'ki, qizili, toza chiqqan защитный rangi, yashili har xilidan bor. Bemalol kelib har tarafga ketaverasizlar. Endi hozir bu yer sal qilinchroq bo'lib qolibdi. Aralashtirmaysizlar. Yine. Bular воздушный li. Bu yoqda ey, водяной da ya'ni водяной. Undan tashqari воздушный lar ham bor. Samosval, 5 samosval, ulli kuzov, kichkinaroq kuzov, qo'sha balon har xilisidan bor. Bemalol kelaverasizlar naqd pul bilan. Chiroyli narxlarda kelishtirib, iloji boricha Xorazmdagi eng arzon narxda berishga harakat etamiz, xudo xohlasa. Hammangizni Global Moto salonida kutib qolamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosib, yaqinlarga ulashishni yoddan chiqarmanglar. Undan tashqari Global Motors Xorazm deb Instagramda yozsangizlar, Instagram profilimiz ham olib borib turibmiz. Toza-toza обзор lar chiqadi, kun-kun osha ko'rib, bemalol yor do'stlarga tarqatsangizlar bo'ladi. Hammangizga rahmat. O'sha yerda nomer qoldiramiz. Telefon urib, qo'shimcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, 28 fevral kuni keyingi savdomiz Lifan 10B bo'ldi. 10B 200 motor. Biz hamma biladi Lifan ichidagi Lifan eng номер 1 mototsikllar bo'yicha номер 1 mototsikl bo'ladi. Tezligi 130 135 yuradi. Bizlarimizni Qo'shqibir Qaraman poskaga berdik. Ag'a, mototsikl yoqdimi? Zo'r, gap yo'q, молодец. Narx navosi hammasidan rozimisiz axir? Roziman, Ko'nglingizdek rahmat. bo'ldimi? Zo'r. Naqd pul 26 million so'm bo'ldi. Bemalol kelaverasizlar. Eng sifatli ikki balonli mana toza Sky Maxlarimiz keldi. Undan kerakmi? Xohlagan mototsiklaringizdan bor. Bemalol hammani Global Motosalonda kutib qolamiz. Ag'a, yaxshi kunlaringiz mening. Izlar ketaversin. Rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli Global Motosalon muxlislari, obunachilari. Buni ro'zani birinchi kuni, xudo xohlasa, bahordan birinchi kuni savdomiz yine Global salondan Xonqondan Davronbek akamizga 24 million so'm naqd pula, 2 metre 130 motor, 200lik Nevis mototsiklimiz скидка bahosida berildi. Ag'a, narx navodan rozimisiz? Запаска si, kaskasi, hamma narsasi berildi. Xudo xohlasa. Aziz og'a, xayrli bo'lsin. O'zlar aylang. O'zlardan rozimisiz? Madina, Ro'za Ramazon oyida birinchi kunda bir подарка bolg'a qaytar. Aynen. Alın Reşit Bey'in özü hamma o'zini. Obunachilar, 1 mart kuni ertalabki savdomiz Sportdan электричка miz bo'ldi. 70 ga kilometr, 2000 ga 2000 motor. Naqd pula o'zlarimizni Xonqa qalasidan ne dedingiz? Xonqa Durvadika berdik. Naqd pul 14 million 500 ming so'm bo'ldi. Ag'a, motosikl yoqdimi axir? Narx navosi hammasidan rozimisiz? Yaxshi kunlaringiz mening. Izlar ketaversin. Mang ag'a. Hammani kutib qolamiz Global Motosalonda. O'sha tamom. Obunachilar, 2 mart kuni keyingi savdomiz Xunjin bo'ldi. 220 140lik 250lik Vodimda motor. Buni Qoraqalpog'iston 4 ga berdik, ag'ama. 50 karat toza bog'. 50 50 karat toza bog'ami? Toza bog'. Shuna berdik. Naqd pula самосвал 33,5 million so'm bo'ldi. Ag'a, motosikl yoqdimi? Rahmat, yoqdi. Narx Normal. navosi hammasidan rozimisiz? Ajoyib, ajoyib. Gap yo'q. Ishlaringizga omad, sog'lik, salomatlik. Shu ro'za Ramazon oyida kuch quvvat sizlar hammangizga. Sog'lik, salomatlik, Xudoyim hamma ham muyassar etsin. Shunday mototsikllar. Xizmatdan charchamanglar, hamisha elning xizmatida bo'linglar. Ko'ranchalar arzonmi ekan boshqa narx? Albatta arzon. Tabriklaymiz, ag'a. Rahmat. Sizlar Sog' bo'ling, salomat. Bemalol kelaverasizlar. Bo'ladi, sog' bo'ling. Mart kuni keyingi savdomiz Xunjin mototsiklning электричка si bo'ldi. 2 metre 130lik. 2000lik mi 2000lik motor. Сплошной rama. Yana полоса bilan jihozlangan. Ag'amni Qo'shko'pirga berdik. Qo'shko'pir nerengiz, ag'a? Qo'shko'pir G'azotga berdik. Ag'a, motosikl yoqdimi? Yoqdi. Narx navosi hammasidan rozimisiz axir? Naqd pula 15 million 500 ming so'm bo'ldi. Ag'a, yaxshi kunlaringiz mening. Izlar ketaversin. Tabriklaymiz. Hammani kutib qolamiz Globalda. Hurmatli obunachilar, 3 mart kuni keyingi savdomiz Alp bo'ldi. Alp motosikl 4 полоса. Beruniya berdik. Ag'a, motosikl yoqdimi? Законный. Narx navosi hammasidan rozimisiz? Roziman. Rahmat. Ko'ringizdek bo'ldimi? Naqd pul 39 million so'm bo'ldi. Kelinglar, Ag'a, arzon ekan. Zo'r, молодец, Alp motor. Rahmat. Yaxshi kunlaringiz mening. Izlar ketaversin. Rahmat. Hammani kutib qolamiz Global salonda. Hurmatli obunachilar, 4 mart kuni ertalabki savdomiz Xunjin bo'ldi. 220 140lik. 250 водяной motor. Naqd kredit olasan ya, kreditda 35 million so'm bo'ldi, samosval. 35 million so'm samosval. Hammasi kelyaptimi? Narx navosi hammasidan rozimisiz axir? Ko'nglingizdek bo'ldimi? Aka, tabriklaymiz. Yaxshi kunlaringiz, izlarga ketaversin. Bemalol hammani kutib qolamiz Afg'onistonda. Tunji hamma model mototsikllarimiz bor. Hurmatli obunachilar, 4-mart kuni keyingi savdomiz Xunjin bo'ldi. 2 metr 1.30lik 200lik водяной motor. Gullanib berdik. Gullan nermasdan? Gullan shahrimizga berdik. Ana narx navosi, savdo etishi boshqasi hammasidan rozimisiz? Rahmat. Ko'nglingizdek bo'ldimi axir? Ko'rgan joylaringizdan arzonmi narx navo? Arzon ekan. Üzerimizden arzon. Gullandan saqlang. Yaxshi kunlar miling. Izlari ketaversin. Izlarini mashina bo'lsin. İşlerimizde rivoj. Rahmat aka. Rahmat. Sog' bo'ling. Tabriklaymiz. Bemalol kelaverasizlar, Global Musulmon. Naqd puli 25 million so'm bo'ldi. Martang. Hurmatli obunachilar, 4-mart kuni keyingi savdomiz Skymax bo'ldi. 180 130 68 dan 6 kilometr 2000 2000 motor. 2025 yil versiyasi. Boshqa 2024, 2023 dan qolgan emas, 2025 yil. Og'am hamma joyini ko'rgan. Ko'rdingizmi, og'a, ko'rmadingizmi? Gördüm ben diyordu. Narx navodan boshqasini chiqargan. Zakonni narxı yaxşı ekan. Ko'nglingizdek bo'ldimi axir? Kim dedim bo'ldi. Savdo etganlarimiz, xodimlarimizga rozimisiz? Razımız hammaga Hammada. rahmat. Ilohim ishlaringizda rivoj, hamisha kisa karamingizda baraka versin. Aytganingiz To'ylar ishlating. Tabriklaymiz og'a. Rahmat. Izlari ketaversin asta sekin. Ana yoqda qarang. Naqd pul 14 million so'm bo'ldi. Xudo xohlasa dostavka tep beramiz og'ama. Tabriklayman. Rahmat. Og'ama siz yoqda qarang. Ne? Yoqda og'ama siz. Ateist bolam? Acayip bize ne Bağat'tan geldik kankaga. Glavmohta degan ajoyib bir magazin bor ekan, katta magazin. Ajoyib motor oldik yine o'rtoqlar. Hammaga taklif qilamiz. Kelishib berdilar. Ha. Hurmatli Ajoyib obunachilar, arzonlashtirilgan. 5-mart kuni ertalabki savdomiz Xunjin bo'ldi. 220 140lik. Bag'ata berdik. Og'ama sizga yoqda qarang. Ajoyib motor. Narx navosi hammasidan rozisiz? Hammasi rozi, ajoyib. Ma'qul. Dim zakon. Naqd pul 29 million 500 ming so'm bo'ldi. Xudo xohlasa dostavka etib beramiz. Ne chiqmasa olsam bor. Mastekinda eng zo'rini oldilar. Eng yaxshisini oldik. Mastekinda eng zo'rini. Tabriklaymiz ota. Rahmat, rahmat. Izlarga Hammaga tayyorsin. rahmat, sizlarga rahmat. Yaxshi. Keyingi mastekin xudo xohlasa. Sal, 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 sal. Atan Hurmatli obunachilar, 5-mart kuni keyingi savdomiz Yadaya firmasining ishlab chiqargan tank modelimiz bo'ldi. Beruniyga berdik, ha? Beruniydan berdingiz? Beruniydan. Beruniyga berdik. Naqd pula 18 million so'm bo'ldi. Og'a sizga yoqdimi axir? Yoqdi. Narx navosi hammasidan rozimisiz? Законный yoqdi. Og'a, tabriklaymiz. Rahmat. Yaxshi kunlarimizning bolasini подарка etdilar. Izlari ketaversin. Balaga подарка da. Yadaya firmaning eng kattasi, magnitofonlari, hamma narsasi bor. Bo'ldi, законный ekan. Свет lari ham yoqdi yana rangi. Bo'ldi. Telefon nomeringizni berishsizmi? 6-mart kuni ertalabki savdomiz Sky Max bo'ldi. 180 130lik 68likdan 6 akkumulyator. 1800 mya 1800lik motor. Bu 2024 yil versiyasi emas, 2025 yilda chiqqan versiyasi. Buni üzerimizni Xanqa dedingiz, Xanqa alacağı berdik. Kreditda 18 million so'm bo'ldi. Og'am sizga yoqdimi? Yoqdi. Narx navosi hammasidan rozimisiz axir? Hammasi ajoyib. Og'a, tabriklaymiz. Izlari ketaversin. Sog' bo'ling. Obunachilar, 6-mart kuni yana keyingi savdomiz Skymax bo'ldi. 180 130 68likdan 6 akkumulyator. 1800 mi 1800 motor. Og'a, nerdan edingiz? Bağat'tan. Bag'ata berdik. Narx puli 14 million so'm bo'ldi. Og'a, sizga kelyaptimi? Narx navosi hammasidan rozimisiz axir? Savdodan hammasidan ko'rgan joyingiz arzonmi yo qimmatmi? Arzon, arzon. Og'a, yaxshi kunlaringizni bering. Ya. Tabriklaymiz. Izlarga ketaversin. Hammani kutib qolamiz xudo xohlasa. Hurmatli Global Motosalon muxlislari, obunachilarimiz yana bugun 2025 yil 6 mart holatına göre 5. mototsiklimiz Real Moto mototsikli oldu. 220 ga 140 mototsiklimiz motor 200lik yapon ustiga motor mototsiklimiz yine Farg'ona vodiysidan mehmonimiz. Qo'qon shahri, to'g'rimi? O'zbekiston tumani. O'zbekiston tumani ismingiz kim edi? Qahramon. Qahramon akamizga Xorazmda qurilish boshlagan. 25 millionlik Mustang'ni 24 millionga скидка qilib 24 millionga berdik naqd pulga. Xorazmda qurilish boshlagan ekan aka. Qurilishda ishladi. Qurilishda ishlatmaga oldi. Savdoni narxnomani ko'rdingiz, raqamini ko'rib keldingiz. Xursandmiz. Savdoni narxnomadan rozimiz. Aka xayrli bo'lsin. Yana bu uylarni bitirib, to'ylarga mining. Rahmat aka.